Assalomu alaykum, gruppadoshlar. Isuzu Solarisning koronamiz. Mana Isuzuga. Hozir mijozimizga bitta o'rnatib berdik. Mana yana bitta o'zi bilan доставка olib ketyapti mana. Mana do'stlar, turishi mana зазор lari ko'rib turganingizdek mana установка qilib o'rnatib berdik. Mana. Bu taraflarni ham ko'rsatamiz. Mahkam, sifatli. Taklariga keladigan bo'lsak, profillari qo'yilgan. Sifatga garantiya beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib kelishlaringiz mumkin.